Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Qashqadaryo viloyati Kitob tumanining Javz qishloq Dog'rivor o'simligi ismi Qashqarbiyda. Ba'zi joyda sariq yunishqa, har joyda har xil ism bilan aytiladi. Rus tilida donik deyiladi. Qashqarbiyda jarlikda, soylarda ko'proq ko'zga ko'rinadi. Balandligi 1-1,5 metr. Iyun va avgust oyida gullaydi. Qashqarbiyda shifobaxsh xususiyatlari: nafas yo'llari, o'pka shamollashi va yo'talda balg'am ko'chiradi. Ko'krak og'riqni qoldiradi. Asab tizimini uyqusizlik va tinchlantiruvchi xususiyatga ega. Yallig'lanishga qarshi, jarohat va teridagi muammolarni tez bitkazishga yordam beradi. Bilmagan inson bilgan insonlardan so'raydi. Mutaxassislar tavsiyasi bilan kam-kam iste'mol qilsangiz bo'ladi.